Murodil Lutfullayev degan birodarimiz, assalomu alaykum. Dollarning sinishi haqida postingizni o'qigandim. Hozir bu fikringiz quvvatlovchi faktorlar yuzaga chiqdimi yoki zaiflashdimi? Rahmat debdilar. Shu bilan tugatamiz. Bugungi suhbatimiz ham siyosat bilan tugar ekan. Dollarning sinishi to'g'risidagi faktor maydonga yanada balq chiqdi o'zi. Chunki bugun Fed degan tashkilot bor-a? Federal o'sha moliyaviy tashkilot. Amerikani pulini ishlab chiqaradigan tashkilot. Morgan oilasiga aloqador deyishadi. Bu tashkilotni davlat o'z nazoratiga olishligini ancha yildan beri talab qilib kelishadi. Kennedy mana shu talab bilan chiqqanligi uchun otilgan. Kennedy. Bilasizlarmi? Amerikani prezidenti. Otilgan, otgan odamni ham mahkamaga olib ketishayotganda yo'lda otishgan. Izi yo'q. Zakaznoy ketdi. Va dollar masalasi birodarlar 1971-yilda orqadagi zanjirni kesgan pul moliyaviy оборот ya'ni dollar o'zi odatda pul nimaligini bilishimiz kerak. Pul birodarlar avval qadimdan har doim insonning oldi berdisi uchun qadrli bir narsa muhim. Buni uchun Alloh taolo tilla kumushni qadrli metal qilib qo'ydi. Qadrli qilib qo'ydi xolos buni. O'zi asli tosh. Eng qadrli narsa tilla bo'lsa, eng keraksiz tosh aslida yeb bo'lmaydi, hech narsaga ishlata bo'lmaydi, insonning ehtiyojiga yaramaydi, lekin buni qadrli, qimmatbaho narsa qilib qo'ydi. Shuning uchun kamyob bu. Nima qimmatbaho bo'lsa, nima qadrli bo'lsa, u kamyob bo'ladi. Qadr unga sun'iy bo'lsa-da qadr berilsa. Dastlab oldi berdilar tilla, kumushga o'xshagan narsalar bilan bo'ldi. Masalan, ben kartoshka eksam, kartoshkamni menga hammasini yolmayman uni. Uni kimgadir berib, o'rniga piyoz olishim mumkin, sabzi olishim mumkin, go'sh olishim mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Endi qassobxonaga borib, 20 kilo kartoshkani ko'tarib borib, berib, uni evaziga 2 kilo, 1 kilo go'shtni olib kelish noqulaylik. O'rtada shu tilla ko'mish vosita bo'lgan. Kartoshkani tillaga sotganman, tilloni maydalab, go'sht olib, boshqa narsaga almashtirgan. Bu narsalar keyinchalik оборот, ya'ni odamlar o'rtasida oldi berdi, ko'payib, kuchayib ketgandan keyin tilloni ko'tarib yurish ham muammoga aylangan. Odamlarni o'zini ixtiyoriga berib qo'ysangiz, hamma tilloni omonatga olib, menda tilla bo'lsa, men sizga bitta qog'oz yozib bersam, ishonch qog'oz. Bu falon odamning 100 kilo tillosi bor menda desam, bu qog'ozni bir kishiga olib borib ko'rsatsangiz, 100 kilo tilloni narigi xonadan yoki boshqa 100 kilo tilloni narxida boshqa narsani olib ketishingiz mumkin. Bunga ehtiyoj tug'ilgan. Hazrati Umardan rivoyat bor, radhiyallohu anhu. Aytganlarki, tilla ko'mishni o'rniga boshqa nimadir narsani shu tilla ko'mishning evaziga qadrli qilishni xohlayman. Buni uchun tuyaning terisidan ishlasammikin degan xayolimga fikr kelyapti. Yu tuyalar qirilib ketishligidan xavotir qilyapman deganlar. Bu bor. Islom manbalarida bor. Demak, nima qadrli bo'lsa, o'sha narsa kamyob bo'ladi. Kamyob bo'lib ketadi. Shuning uchun tilla ko'tarib borish boshqa narsalari odamlarga haraj, qiyinchilik tug'dirgani sababli shunaqangi ishonch uylari tashkil qilishgan. Keyinchalik zamon o'tishligi bilan oldi berdi ko'paygandi. O'sha ishonch uylari hamma xohlagan joyda emas, nazorat ostida bitta tashkilot sifatida qilingan. Buni nima deyiladi? Bank deyiladi bugun zamonaviy tilda. Bank tilla olib bergan insonga bankni eng ishonchli, ya'ni seyfiga tillani qo'yib qo'yib tilla bergan odamga qog'oz yozib berishgan. Bu odamni shuncha tillosi bizda bor deb. Mana bu qog'oz endi birodarlar pulga aylangan. Qog'oz pullarga. Qog'oz pullarning tarixi uzun emas. Asosan kapitalistlar davriga aylanib ketdi. Keyin nima bo'ldi? Bu qog'oz pullar tilloning nisbatiga qog'oz pullar оборотga kirdi.
Aylandı aylandı yurdu yurdu yurdu. Ahırı 1971 yılda Amerika kağız pullarını arkasındaki tillanı zincirini uzdu. Bütün dünyaya ilan kıldı. Aytti ki biz dedi dolarını işlep çıkaramız özümüz. Dolar 17 sentke payda boladı. 100 dolarlık kupyura 17 sent. 17 sent bütün dünyaya 100 dolar bunu tarqatıladı. Bunu bitti aile öz nazaratıga aladı. Bütün dünyada bu tillanı o'rniga dollar aborot aylanib ketdi. Bu joyda 1973 yılda asosiy energiya bütün dünyada kerak bo'ladigan, sizga ham, menga ham, kemaga ham, samolyotga ham, mashinaga ham kerak bo'ladigan asosiy energiya xom ashyosi neft arab o'lkalaridan chiqa boshladi. Bu topilgandan keyin endi Amerika arab o'lkalari bilan shartnoma tuzdi. İsrail bilan arablar o'rtasida bo'lgan urush oqibatida Amerika aytdiki arablarga, sizlarga qurol beramiz dedi. Qurolni dedi. Qurolni. Dollarga sotamiz dedi. Dollarga. Faqat dedi, sizlar neftni dollarga sotishga shartnomaga qo'l qo'yasizlar dedi. Dollar mana shu asosda quvvatga kirdi, kuchaydi. 1973 yildan keyin siz borasizmi, men boramanmi? Neft kerakmaydi. Bütün dünyaya neft kerak. Kim borsa aytdi ki biz dollarga sotamiz dedi. Majbur bo'lib Amerikadan dollar olish kerak. Dollarni borib arab ülkelerine neftga to'lashingiz kerak. U sizga neft sotadi, arab ülkeleri dollarni Amerikaga beradi, Amerika ularga qurol beradi. Aylana shunaqa edi. Endi bu mana shu sistema birodarlar, hozir o'sha katta-katta derin davlat, davlat ichidagi davlat, paralel davlatlar, ya'ni davlatlarni orqasida turgan kuchlar o'rtasida kelishmovchilik keltirib chiqaryapti. Hozir energiya manbasi neft, dollar shu atrofda yoki xom ashyolar. Hozir neftning narxi 2 barobar tushib ketdi. Qarang maydonga, bozorga. Neftin narxi tushishligi dollarga qattiq ta'sir qilish kerak. Amerika shu anaqa bahonasida, virus bahonasida 2 trilyon dollar bosdi. Chiqardi tashqariga. 2 trilyon milliarddan keyingi 12 ta nol bor. Milliardda nechta nol bor? 9 ta nol bormi? 9 ta nol bor. Trilyonda 12 ta nol bor. Adashmagan bo'lsam. Mana bu narsa dollar hokimiyatini davlatlarga ta'sir qilayotgani bugungi kundagi evangelistlar ichida ba'zi guruhlarga yoqmay turibdi. Bular o'rtasida Trump ochiq-oydin aytdi, ko'rinmayotgan dushman bilan jang qilyapmiz dedi. Hali viruslardan ancha oldinroq shularni aytdi. U hozir o'sha butun dunyo banki dollar sistemasini iptol qilish masalasida janjal to'polonlar bor. Yevropani parchalash, Amerikani parchalash, juda katta ishlar ketyapti hozir. Virus inshaalloh muammosidan qutulib chiqib ketsak, uni orqasida katta ishlarni ko'rishimiz mumkin. Va albatta, albatta musulmonlar bu yerda yutadi. Nimaga? Chunki musulmonlarda oilasiga bog'liqlik bor. Musulmonlarda otasini hurmat qilish bor. Farzandini tarbiya qilishlik mas'uliyati bor. Xotinini birovning qo'liga qo'yib qo'ymaslik bor. Hamiyat bor, nomus bor. Keyin o'zini halol kasbi bilan pul topishlik harakati bor. Dollarga bog'liq jamiyatlarda bu yo'q. Dollarga bog'liq jamiyatlar kapitalistlarda har narsani pul bilan o'lchash siyosati bor. Bularda dollar yo'qolsa, inqiroz o'shalarda boshlanadi. Chunki otasini bular kambag'allar, qariyalar uyiga topshirib, o'rniga it boqayotgan odamlar ular. Farzand tarbiyasiga mutlaqo bee'tibor odamlar. Ularga pul topish kapitalistik dollar ustiga qurilgan e'tiqod tushuncha dunyoqarash. Undan kuchlilarga shu dunyoni boshqarish uchun kuchlarini qo'lda ushlab turish rejasidagi odamlar. Bu siyosiy muvozanat ichida
Müslümanların akidesi, itikadı cemiyetini rivojlantirish uchun yagona unsur faktor hisoblanadi. O'shaning uchun aytyapmizki, musulmonlar biz islomimizni mustahkam o'rganishimiz, unga amal qilishimiz va sabr bilan kuch, quvvatni ilmiy asosda farzandlarimizni qo'liga olib berishimiz kerak. Butun insoniyat shunda manfaat ko'radi. Bo'lmasa odamlar bir-birini go'shini yeyapti. Bu shu holatga kelyapti. Dollarning xatarli vaziyatga kelganligining sababi shu. Hozir Bitcoin, boshqa bir pul birliklari, ya'ni avval aytgan edik, insonni X inson qilib yaratamiz. Ko'zini ko'rish quvvatini oshirib, botga chip o'rnatamiz. Qulog'ini eshitish frekansini o'zgartiradigan boshqa chip o'rnatamiz. Oyog'iga, muskullariga boshqa chip o'rnatamiz. Degan tushunchada e'tiqoddagi jamoatlar o'zimiz qadrli pul yasaymiz degan da'vodagi odamlar. Ularning e'tiqodlarida Alloh taolo qadrli qilib qo'ygan tillani o'rniga qadrli pul yasay olamiz degan da'vosi bor. Bitcoin shu 2008-yilda amalga oshirildi. 2018-da odamlarga keng vaziyatda ko'rsatilyapti. Bugungi krizis oqibatida bunga o'xshagan narsalar amalga oshirildi. Nima bo'lgan taqdirda ham biz ularning makr xilalari, shuncha urinish harakatlaridan qo'rqmagan holda bugungi vaziyatni to'g'ri baholab, to'g'ri vaziyatda kadrlarni tayyorlashimiz kerak. Inshaalloh endigi 21. asr islom musulmonlarining rivojlanish, kuchlanish asri bo'ladi. Mana bu tushunchani biz mahkam ushlansak, shu tushuncha atrofida, ya'ni jipslasha olsak. Dollarni bütün dünyada hozir hokimiyati 71 bo'lsa, 81, 91, 2001, 2011, 2021 50 yil davomida inqiroz yoqasida turibdi. Hozir juda ochiq oydin bo'lib qoldi. Dollar masalasi Amerika parchalansa juda ham og'ir ahvolga tushadi. Shuning uchun hozir mablag'iga tilla, yer olganlar iqtisodiy, ya'ni taklif qilayotganlar, ya'ni abrori gapiga ko'ra oldim, mundoq bo'ldi, mundoq bo'ldi degan anaqa yo'q, men iqtisodchi emasman. Lekin tahliliy xulosalar shuni bildiryaptiki, baribir tilla tilla. U qadrli bo'lib turibdi. Yer yer qadrli bo'lib turibdi. Va pulini dehqonchilik, chorvadorlik, bog'dorchilik, ishlab chiqarishga tikadiganlar ham bu asrda katta yutuqlarga erishadi degan taxminlar bor. Birodarimizni bergan savoli to'g'risida qisqaroq xulosalarimiz shulardan iborat. Alloh subhanahu va taoloning irodasi baribir g'olibdir. Alloh taoloning irodasiga biz ergasharoq uning fazlidan umid qilamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Just a little.